یکی برای یور باشی نبرن مگه اورو مگن زیز بخورشده خب اختیار بگن دیدم از اینجا آخر بیارده طبیعت تصویر چرلگن پرتریت بارکو طبیعت تصویر چرلگن پرتریت بارکن دیم منگه قرین دیوارده پرتریت بارکن خیردن بلدیز زیلب گتمستگی اوشون اقلیم گاه گاه داشتب دروش گره آخر دیوارگه پرتریتتن باشقه نمره ریش ممکن داغره دوخته آخر قرانگو بوسه طبیعت تصویر چولگنن قیردن بودیز آخر قوشنمز از قرکه طبیعت شناس اویدهگی پرتریتلرده طبیعت تصویر بومستن نمه بولش ممکن چوندیم گتدیک وای بیا قیور بیار بولا در خانه از که اوی خود وارزن بلده ای جوونش خانه از که وای سیز قیردن بلسیز آلمازن یکینو باغنه سرشترمه حاضر چپ تامانگه یورمز آشخانه منه شو طرفته داخره که سیزدن جده یخش اخوری چکرکن داخره که هیچ عمریزده اخوری قیم سیز یاک منه اینده اخوری قیم سیز من جده گوب اخوری قیم من توبه توبه ishqilib bolamiz senga o'xshamasin-da. Ey, bolaligimda. Ha, tutib olishganmi? Ha, tutib olishgan. Jazolashmaganmi? Yo'q, jazolashmagan. Attang. O'shanda seni ushlab jazolasa bo'lar ekan. Jazolashganda hozir sen bilan o'g'irlik qilib yurmagan bo'lardim. Ey, vahima qilmang. Men faqat Fatimani konfetlarini o'g'irlaganman. تنو بیت جان من گودن داشت بولن هر سعی برم یک جلر یارم یک سعی برسن باشدن هر شر یوش بایلن شما نمایش چرلر گیگر چیلر نچو چوی دایی چرلر زدیو چیلر نیوش بایلن o'yinchoq bor. Haqiqatan ham bolalar o'yinchoq bor ekan. To'g'ri aka, ko'zingiz juda yaxshi ko'radi-da. Ha, topdim. Menimcha mujallis it bo'lganidan, shundaymi? Mujallis bunga nima aloqasi bor? Itlar o'g'irlik qilmaydi. Bilog'onligingiz juda shubhalidi. Yarim tunda birovning uyida yurishimiz ham juda shubhali. Men senga aytsam Hey,
Bo'pti. Ko'p gapirmasdan muzlatgichni qidiraylik. Topdim, to'g'ri aka. Faqat eshigi qayerda ekan, ha? Hay. U devorku nima qilyapsan? Mana muzlatgich. Ha, to'g'ri aka. Juda topog'ansiz-da. Iloyim, farzandimiz ham sizga o'xshasin. Ish qilib o'g'limizni xotini ham senga o'xshab, boshqalarni bo'lmasin-da. Qiz bo'lsa-chi? Qiz bo'lsa ham senga o'xshamasin. Nima? Senga o'xshab boshqaroq bo'lmasin demoqchimisiz? Voy, ha. Qoching muzlatgich yonidan. O'xshagan bo'ladi. Bu tabiat qonuni. Lekin bu muammoning oddiy yechimi bor. Qanaqa yechimi bor? Qizimga ham, kelinimizga ham siz bilan men qo'shni bo'lamiz. Bu ham bolalikdagi tajribadan xulosami? Sekrat chilagin. Hozir hammani uyg'otib yuborasan. Uyga borib yesang bo'lmaydimi? O'g'irlagan narsani joyda yesang yana ham mazali bo'ladi. Oyi. Voy, kimdir uyg'ondi. Oyi. Voy, bitirlama. Voy. Qayoqqa ketyapsan? Endi nima qilamiz? Tutib olishdi-ku. To'xta. Derazadan sakrab qochaman. 4-chi qavatku. Shunaqami? Ha. Voy. Unda. Bekke. Tezroq, tezroq, tezroq. Jim, jim. Sekroq. Jim. Qo'shni bo'laylik deyman. Shunaqa berkinib o'tirmaslik uchun. Ha, buni yechimin topib qo'ygani yaxshi bo'pti. Rejasi senikiligini aytaman. Oh, bilsiz akar, jinoyat joyida qo'lga olingandan biri aybsiz hisoblanmaydi. Lekin ikkinchisi, ko'proq tashkilotchisi aybdor bo'ladi. Bilding? Xolib? Nega o'rningdan turib olding? Ne bemahalda chiroqni yoqasan bolam? Oyi, chiroqni o'chirmang, qo'rqaman. Xo'p. Bo'ldingmi? Bo'lgan bo'lsang bor kirib yot, chiroqni o'chiraman. Nega chiroqni o'chiraman deyveras? Hozir suv ichib chiqay. Nima? Suv ichib chiqay. Voy, oshxonaga kirish mumkin emas? Nega? Kechasi yosh bolalar oshxonaga kirmaydi. Shunaqa irimi bor. Har doim tunda kiraman-ku. Shunaqa irimi borligi endi esimga tushdi. Bor kira qol, o'zim olib beraman. Bora qol. Xo'p. Oy. Oya, kelyapsizmi? Voy, mana hozir ketyapman. Azrat opa, nega oshxonaga kirish mumkin emas dedilar? Eshitmadingmi? Kechasi bolalarga oshxonaga kirish mumkin emas ekan. Voy, bunaqa yerimni birinchi marta eshitishim. Saqamizda bilmaydilar-ku. Bir ishni istayapti-da. Oy. Bir pasimizda turolmaysanmi? Yo'q. Birinchidan bizni tutib olishlarini o'ylab asabiylashib ketyapman.
İkinciden, eğer olmanı yiyip tüketmesem cinayet joyda dalilini yo'qotib ketishim mumkin. Toba. Hey. Xolib. Ha bolam. Yana nega turib olding? Yana suv ichkim kelyapti. Uf. Nima balo o'g'lim? Tushingda sahro kabrini aylanib chiqdingmi, a? Yana suv ichkim kelyapti, oyi. Uf, o'zim olib kelib beraman. Joyingga borib tur. Hey. Oy, oyi. Oshxonaga mushuk kirib olganga o'xshaydi. Chelak toqirladi. Mushuk? Ha. Mushuk deysanmi? Ha. Bor. İkide müşük var. Belki bolası ham vardır. Müşük bolası mı? Hala annesinin karnı dedi. Kirip dur, uzun hap gelemen suyunu senge. Ma, içek kal. Gördün mü? Qani, yur endi. Avval siz kiring. Tamam qilding meni. Mana men kirdim. Bugun uxlaymizmi yo'qmi, a? Voy voy ey. Kela qo'y endi. Mana, ke, yot. İyi. Mushuk emas ekan. Tohir aka. Zuhra opa. Bizning uyimizda bekinmacha o'ynayapsizlarmi? Mushuk qani? G'olib. Hoy g'olib. O'yin kelyapti. Sizlarni ko'rib qolmasinlar. Agar ko'rib qolsalar, sizlarni o'g'ri deb o'ylaydilar. Qayonlarga qochib ketding o'g'lim? Suv ichgani keluvdim. Ha, mana suvni dishi bilan olib, xonangga kirib, bemalol ichib yotaverasan. Yur. Oyi. Ha? Bizdan boshqa hech kim yo'qmi? Yo'q, bolam. Uyda sen, men, buyingdan boshqa hech kim yo'q. Masalan, stolni tagida. Yo'q. Hech kim yo'q stolni tagida. Qarab ko'ringchi. Şu qara ko'ring. Ana, qaradim. Oshxonada sen bilan mendan boshqa hech kim yo'q. Keling, ikkalamiz birgalikda qarab ko'ramiz. Ha, ki, ki, mana qaraymiz. Ana, ko'rdingmi? Hech kim yo'q ekanmi? Oyim ham o'g'imga o'xshab, ko'zlari ko'rmaydigan bo'lib qopti. Yuring, oyi, uxlaymiz. Voy, uxlaymizmi? Yura qol, o'zim maqulli bolam, qani ketdik. Yur bolajonim, ketdik. Yura qol. Thank you.
anlayasızmı? Kelinim, namunca qattiq nafas oladi. Vay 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 vay, qurullashi shu yergacha eshitiladi-ya. Vay, endi nima qilamiz? Yo'q, kelinim, men nafas emas. Boy erkak bilan ayol. Yaramaslar, o'limligimni o'g'irlagani kirdinglarmi? Mumkinligan kampirni bizga kuchi yetmaydi deb o'yladilar. Hay yaramas. Hayni men qochib qutulib bo'lmayman. Qoch. Oy, qoch. Ha, men g'olibman. Biz. Kim? Bizmiz bu jon. Erkak va ayol bizmiz. Bizmiz bu jon, qo'rqmang. Ozgina bosinqiradi shaklida. Unda joyimga o'rnab qo'ya qolinglar meni. Tohir aka, Zuhra opa, ertaga ham kelinglar. Yana bekinmachoq o'ynaymiz. Yur. Gör. Anzirat opa, bizni ko'rib ko'rmaganlikka oldilarmi? Ha. Nima qilish kerak edi? Ularga o'g'irlikka tushgan bo'lsak, e'tibor ham bermadilar. Tushunmadim. Yo ko'zlari rostdan ko'rmay qoldimikan? Yo'q. Ha, kim? Mana qaraymiz. Ana, ko'rdingmi? Hech kim yo'q ekanmi? Oyim ham bo'yimga o'xshab, ko'zlari ko'rmaydigan bo'lib qopti. Yuring, oyi, uxlaymiz. Yur. Ha! Siz ishtirgansiz. Yo'q. Unda nima? To'g'risini ayting. Ha. Tug'ilajak bolamiz. O'g'irlikmasdan totishni istamadim. Shuning uchun gapiroq chiqib, Anzir topani ogohlantirib qo'ydim. Kalitni ham so'rab olgandim. Bo'ldi, tayyorlab qo'ydim. U bozorga borsa seni yoningdan o'tmaydi. Xavotir olma. Bekor aytdingiz menga shu narsani. Endi boshqa narsa yegim kelyapti. Nima? Yana o'g'irlik qilamizmi? Samchi, bu yangi uyimga ko'chgunimcha senga o'xshagan dugonalarimni qanchadan qanchasinikida oila yashashga to'g'ri keldi-ku, Zuhra. Xursandman. Har qalay endi bizni pul to'lashga majbur qilmaysan. Yoqmay qolsin dugonajon. Xomtama bo'lmagin, xo'pmi? Hali bu hayhotdek uyimga qancha narsa sotib olishim kerak? Menda ham orzu-havas bor. Ha, orzu-havas borasida senga teng keladigani yo'q. Ha, aytgancha yangi qo'shnilaringdan chiqib qoldingmi? Boshida rosa ham zerikdim. Hech kimni tanimayman degan. Hozir umuman zerikmayapman. Haligi qo'shnilarim bilan-chi, bittalab janjallashib chiqdim. Hozir qo'shni mahallaga o'tganman. Xursandman. Demak, bizikiga hali yetib kelmas ekansan. Menga qara Ferus,
gapim shunaqa ko'pki, kimgadir aytmasam yorilib ketaman. Kel, biror joyda uchrasha qolaylik. Ha, g'ibat terapiyada. Mayli, o'tgan safar meni eshitgani uchun bu safar seni eshitishga majburman. Axir eng yaqin dugonamsan. Zuhra, o'zi umuman kel, telefonda dardlashib qo'ya qolaylik. Telefon terapiya bo'lardi, a? Nima deding? Lekin aytib qo'y, seni hisobingdan gaplashyapmiz. Nima? Nima deding? Nimaga shuni vaqtliroq aytmading? Tavba qildim, yangi ro'zg'oram demading-a? Bore, men seni yaqin dugonam deb o'tirsam. Alo. Alo, Feruz. Gapingni eshitmayapman, alo. Alo. Bekor eslatdim. Menikini ham pul ekan qolgandi. Nena nima qilsam ekan? Ha. Tohir akamdan telefon qilaman. Qayerda bo'lishi mumkin, ha? Qidirmagan joyim qolmadi. Shoshib turganda aksiga oladi o'zi. Shunaqa bo'ladi o'zi har doim. Keyingi paytlarda nimadir bo'lyapti menga. Kecha qayerga qo'ygandim, ha? Voy, ketadigan vaqtim bo'pti-ku. Voy, uff. Portmonaga chiqib qo'ydim. Nega turgan joyda yo'q, ha? Qayerda bo'lishi mumkin, ha? Ertalab turgandi. Bu yerda ham yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin, ha? Zuhra telefonimni ko'rmadingmi? Yo'q. Tushib ketdimmikin, ha? Kompyuter ishladim kechqurun. O'sha yerdamikin? Zuhra, qidirishga ishga ketishyapman. Keyin ko'rasan shu telefoningni? Hozir. Bu kim? Qaysi? Mana bu. Bittasidir-da. Bittasi? O'sha bittasi kim ekan? Birortasi jo'natgandir-da. Dunyoda qiz ko'p, ayol ko'p. Nima men hammasini tanishim kerakmi shoshib turganda Zuhra? Yarim kechasi. Begini erkakki kim bunaqa rasm jo'natadi, a? A? Kim? Qani bir boshdan gapirib bering-chi. Ye? Bu meni telefonimmi? Sendamidi? Yarim soatda beri qidiryapman. Berdi yoqqa. Oldin javob bering, bu kim? Bu virus-ku, virus. Hozir shunaqa viruslar ko'payib ketgan. Telegramda im odam kepti. Gapni aylantirmang. Bu qiz kim? Qayerdadir ko'rgan deymanda shu qizni. Qara, men ham ko'raychi berchi. Qancha ko'rsam ko'rgim kelaveradi, deng. Yo'q, endi. A bu haligi Lopes Lopes. Qaysi Lopes? Jennifer Lopes. Unda mana bunisi kim? Bu Michael Jackson bo'lsa kerak. Nima? Kim ahmoq qilyapsiz? Bu siz-ku. Yo'q-e? Shunchalik o'xshaymanmi Michael Jacksonga? Bu qiz kim? Aliga Dilfuza. Dilfuza? Dilfuza. Kassir qizmi? Kassir qiz, kassir. Avtobusda yonma-yon o'tirganingizda tushirgansiz-da? Yo'q, avtobus o'shandan keyin reysdan olib tashlaganman. Buni ishxonada ish paytida tushirganman. Ana, aytmadimmi? Shu qiz bilan oringlarda birga bor deb aytgandim-a? Yo'q. Endi qo'lga tushdingizmi? Ko'ynim bekorga sezmabdi. Ana endi mendan ko'rasiz. Boshmisan? Hali yarim yil o'tmasdan. O'zing bos. Mana shunaqa jazman orttiradigan bo'lsizmi? Shoshmang. Xudoga shukr. Zuhragina o'zidan tinchib ketdi.
ish qilib ko'z tegmasin. Zahargina qaynonasi bo'lsa ham chidayapti-ya bolam sho'rlik. Aslida qaynonani yaxshisi bo'lmasa ekanda. Oyjon, bir nima dedingizmi? Yo'q, o'zim. Bir aqlli odam bilan gaplashib o'tiruvdim. Kim bilan deysiz? Ha, o'zim bilan-da, kim bilan bo'lardi? Xuddi bu xonadonda mendan aqlli odam bordek so'raysiz, aylanib ketay. Ha, oyjon, rahmatli dadam butun xalqni maqollaridan to'plagan aqllarini sizga tashlab ketganlarda. Nimasini aytasiz, kelin? Sizga dadiz hech narsa tashlab ketmagan ekanda. Ha, bechora dadam. Qizimga aqldan ko'ra mebel ko'proq zarur bo'lar ekan deb o'ylaganlarda. Ha, o'zlaringiz ham faqat mebel talab qilgansiz-da. Shu zihningiz ham, quloqingiz ham shu tilingizdek o'tkir bo'lganidami? Qaniydi-ya, qaniydi-ya. Senga qo'ng'iroq qilaman deb shundoq telefonni ochsam, bir qizning surati turibdi-da. Ering qo'yog'izdan chopamagandek ko'ringani bilan xas-xashagi bilan qo'shib yutadigan ekan-da. Nega xas-xashak bo'ladi? Nima? Men erimni dedi shunchalik yo'q deb o'ylaysanmi? Hammani o'zingni eringa o'xshatma. Bo'pti, darrov xafa bo'lma. Men obrazli qilib aytdim. Qolaversa, uylangan erkakka o'ralashgan bo'lsa, xas-xashak bo'lmay nima bo'lsin? Juda chiroyli ekan-da. Xuddi chet ellikka o'xshaydi. To'xiraga laqqa tushgan. Shuning uchun seni chaqirdim. Temirni qizig'ida bosish kerak. Biror maslahat ber. Men sengacha boshdan aytganman. Eringni mahkam ushlagin deb. Bu erkaklarga umuman ishonib bo'lmaydi. Mana men erimni tekshirish uchun ishxonasiga chiqib, kuniga 3 marta borib kelaman. Birortasi ilintirib ketmasin deyman-da. Nima? Men ham ishxonasiga boraymi? Bo'lmasam-chi, bor. Ashyoviy dalil bilan ushla. Ana o'shanda ering minilgan otdek yuvosh tortib qoladi. Voy. To'g'ri ekan, sharmanda bo'lib qolmaydimi ishxonasida? Qo'ysang-chi, sharmanda bo'lishni o'ylagan odam kasil qiz bilan don olishadimi? Don olishganmi yo'qmi bilmadim-ku. Men faqat suratni ko'rdim. Don olishmagan bo'lsa, don sepyapti. Don sepyapti? U nima deganing? Haligi ovchilar qushlarni tutish uchun don sepib qo'yadi-ku avvaldan. O'sha kassir qizam ko'zini suzib suratga tushgani, bu don sepgani, bildingmi? Shunaqa deb o'ylaysanmi? Shunaqa. Uning qosh ko'zini suzishga qaraganda uchiga chiqqan ovchi. Bo'ldi. Hoziroq borib sharmandasini chiqaraman. Voy, Zuhra shoshma. Men seni bunaqa paytda yolg'izlatib qo'ymayman. Men ham boraman. Yo, o'rtoq, men oldin o'zim borib keling, haligi razvedkaga. Keyin seni katta jangga olib boraman, xo'pmi? Bu bilan sen bilan razvedkaga borib bo'lmaydi demoqchimisan? Yo'q. Men unaqa demoqchi emasman. Sen haligi razvedkachi emas. Katta qo'shinsan demoqchiman. Sen bilan hamma joyni ostin-ustun qilishga borsa bo'ladi. Shunda kerak bo'lasan. Ha, to'g'ri gaping. Urushga kirishdan oldin razvedka qilish zarar qilmaydi. Imo qilishing bilan yetib boraman, bildingmi? Ana u qizni 50 so'mlikka aylantirib yuboramiz. Nega 50 so'mlikka? Chunki 50 so'mlik muomladan chiqib ketyapti. Shu qilgani uchun muomladan butunlay chiqarib yuboramiz. O'y, hozir. Alo. Alo, Zuhra? Hoy. Qayerdasan? Ha, Feruz bilan bir joyga kirgandik. Ana u xabarlarni menga sen yubordingmi? Nima? SMS nima? Ha, SMS-larni. Men yozgandim. Ana, ko'rdingizmi? Tanlab-tanlab topgan kuyovingizni. Hoziroq uyinga yetib boraman. Kelyapsizmi? Ha. Ha, hozir boraman. Kel. Ha. Oyim kelayotgan ekanlar. Balki ularni ham qo'shib qo'shvalarmiz, ha? Bo'pti. Bo'pti. Madad kuchlari yetib kelayotganiga qaraganda katta janjal bo'ladiganga o'xshaydi. Voy. Alo, xo'jayin. Qayerdasiz? Ishdaman deysizmi? Kassiringiz bormi?
Necha yoshda? Gapni burmang, savolga javob bering. Damlaydi yosh oyillar. Chiqmasa biz kurmak tosh. Juft-juft ko'zi qosh oyillar. Bir qarasang bir-birini kalar. Yana bir qarasang bir sirim boshqalar. Talashar yosh oyillar. Shoqondan to'ng bicharlar kegilaydi tillarni. Chimirilib qovoqlar uyuladi, so'ng bari kechirilib qarab bot uyuladi. Chimirilib qovoqlar uyuladi, so'ng bari kechirilib qarab bot uyuladi.